Tengsizlikni isbotlang. Birinchisi, sinus alfa ko'paytirib kosinus alfa kichik yoki teng 1/2. Va bu tengsizlikni isbotlash uchun unga ekvivalent bo'lgan boshqa bir tengsizlikni isbotlaymiz. 2 ga ko'paytirib olaylik. Bu holda 2 sinus alfa kosinus alfa kichik yoki teng 1 tengsizlikni hosil qilamiz. Bunga ekvivalent bo'lgan tengsizlikni hosil qilamiz. Chap tomoni sinus 2 alfa teng. Demak bu tengsizlikni ko'rinishi quyidagi ko'rinishga keladi. Sinus 2 alfa kichik yoki teng 1. Va sinusning eng katta qiymati 1 ga teng. Demak mana bu tengsizlik doim bajariladi. Demak mana bu tengsizlik doim bajariladi. Demak mana bu tengsizlik doim barcha alfalarda bajariladi. Shu bilan tengsizlik isbot bo'ldi. Navbatdagi tengsizlikka o'tamiz. Quyidagi tengsizlikni isbotlang. Bu yerda alfa minus pi taqsim 2 bilan pi taqsim 2 orasida. Hop, chap tomonini olamiz. Sinus 2 alfa. Bu teng 2 sinus alfa kosinus alfaga. Bu kichik yoki teng. Bu yerda quyidagi tengsizlikdan foydalanamiz. Har qanday son o'zining modulidan katta bo'la olmaydi. Mana bu tengsizlik o'rinli. Har qanday son uchun bu tengsizlik o'rinli. Shuning uchun mana bu ifoda ham kichik yoki teng modul 2 ko'paytiruv sinus alfa ko'paytiruv kosinus alfa. Ha, bu ifodani quyidagicha yozishimiz mumkin. 2 musbat son bo'lganligi uchun oldinga yozamiz. Modul sinus alfa ko'paytiruv modul kosinus alfa. Va bu yerda kosinus alfa yozishimiz kerak. Alfa 4-chi choraqda yoki 1-chi choraqda. Mana bu oralig'da yotibdi. Bu oralig'da kosinus musbat. Demak, mana bu ifoda modul kosinus alfa kosinus alfaga teng ekan. Musbat bo'lganligi sababli. Musbat sonning moduli musbat yoki 0 ga teng. Musbat yoki manfiy emas kosinus alfa. Manfiy bo'lmasa, uning moduli o'ziga teng bo'ladi. Sinus modul sinus alfa chi? Bu kichik yoki teng 1dan. 1dan katta bo'la olmaydi. Agar alfa bu yerda pi taqsim 2 ga teng emas, pi taqsim 2 ga teng emas. Minus pi taqsim 2 ga ham teng emas, pi taqsim 2 ga ham teng emas. Shuning uchun bu yerda qat'iy tengsizlik bo'ladi. Shuning uchun sinus modul sinus alfani 1 bilan almashtirsak, bu holda mana bu tengsizlik hosil qilamiz. 2 ko'paytiruv 1 ko'paytiruv bunga biz kosinus alfa yozamiz. Bu esa 2 kosinus alfa bo'ladi. Shunday qilib sinus 2 alfa qat'iy kichik ekan 2 kosinus alfadan. Demak tengsizlik isbot bo'ldi. Navbatdagi tengsizlikka o'tamiz. Sinus 2 alfa kichik 2 sinus alfa. Bu yerda alfa 0 va pi taqsim 2 orasida. Yana chap tomonini olaylik. Sinus 2 alfani olaylik. Buni biz yana 2 sinus alfa ko'paytiruv kosinus alfa deb yozamiz. Alfa 1-chi chorak burchagi ekan. 1-chi chorakda sinus musbat, kosinus ham musbat. Bu yerda 2 sinus alfani olishimiz kerak. Mana 2 sinus alfani. Buning uchun kosinus alfa 1dan kichik ekanligidan foydalanamiz. Musbat va 1dan kichik. Bu holda agar kosinus alfani 1 bilan almashtirsak, quyidagi tengsizlikni hosil qilamiz. 2 sinus alfa. Chunki kosinus alfa musbat. Musbat va 1dan kichik. Bu oralig'da, qaralayotgan oralig'da kosinus alfa musbat va 1dan kichik. Xo'p, shunday qilib tengsizlikni isbotladik. Mana bu kelib chiqdi. Sinus 2 alfa kichik ekan. Kichik 2 sinus alfadan. 4-chi misolga o'tamiz. Sinus 2 alfa. Sinus 2 alfa teng. Sinus 2 alfa uchun biz quyidagicha formulani yozgan edik. 2 tangens alfa taqsim 1 qo'shuv tangens kvadrat alfa. Mahrajga e'tibor bersak, tangens kvadrat alfa doim katta yoki teng 0 dan, demak mahraj katta yoki teng 1 dan ekan. Mana bu oralig'da, qaralayotgan oralig'da 0 pi taqsim 2 oralig'da tangens 0 ga teng bo'lmaydi. Bu oralig'da tangens musbat. Ya'ni qat'iy 0 dan katta, tangens qat'iy 0 dan katta, shu sababli mahraj qat'iy 1 dan katta.
agar mahrajni bir-biridan almashtirsak, ya'ni mahrajni kichraytirsak, bu holda bu ifoda kattalashadi. Ya'ni biz quyidagicha tengsizlikni hosil qilamiz. 2 tangens alfa taqsim 1. Ya'ni bu teng 2 tangens alfaga. Shunday qilib sinus 2 alfa kichik 2 tangens alfadan.